Xudo xohlasa, ertalabda mashina ham ketyapmiz. Allohim ne'matini qaranglar, yog'gan qorni ham. Hali mashinangiz bo'lmadi ekan, o'zim birinchi bo'lib bosib ketyapman. Soat 6:19. 12 shaxtamiz 36da qulflanib qolibdi. Xudo xohlasa, ishlarni akamiz chiroyli qilib bitkazib beramiz. Fuqaroga ketish kerak ekan. Kuzatib boringlar. Xudo xohlasa, ochilishini ham ko'rsataman. Siz anaqa oshlardan telefon qilayotgandim. Bittami deylar deyman. Mashinani ochildi. Kim tutaydi? Hoppa. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lmasa, yog'li, kerak bo'lsa ham aloqadamiz, laborlar joyida puntimiz chiqdi, xudo xohlasa. Sog' bo'lasizlar, charchamang.